Xitoy Kommunist Partiyasining Uyg'urlar haqidagi bir dokladidagi maxfiyatliklar o'ttirg'i chiqdi. Nyu-York vaqt gazeti e'lon qilgan maxfiy hujjatlarga asoslanganda Xitoy davlat raisi Shi Jinpingning partiya a'zolariga Uyg'urlar haqida qilchi rahim qilmanglar deganligi o'ttirg'i chiqqan. 400 betdan oshadigan bu hujjatlar Xitoyning Sharq Turkistondagi bostirish siyosatiga doir nurg'un maxfiyatliklarni oshkorlagan. Bu hujjatlarning birida Shi Jinpingning atalmish terrorlik va bo'lgunchilikka qarshi kurashni qat'iy rahim qilmaslik deganligi o'ttirg'i qo'yilgan. Xitoy Amerika texnikasini o'g'irlash bilan ayblanib, ochiq dalillar o'ttirg'i chiqmasimi inkor qilib turibdi. Bu qatim Xitoy e'tirof qildi. Fransiya xalqaro radiosining xabar qilishicha, 35 yoshli Xitoy tadqiqotchi Tian Hongjin Kaliforniya Texnika institutida doktorlikni tamomlagandan keyin Amerika neft shirkatida xizmat qilayotgan vaqtida 2018-yil 12-oyda qiymati 1 milliard dollar bo'lgan yangi batareya texnikasini Xitoy uchun o'g'irlaganligini e'tirof qilgan. Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi mablag' silingan davlatlar tarafidan qarshi elinishga erishsimi, lekin g'arb taratqullari Xitoyning har qadamiga tanqidiy nazarda muomala qilmoqda. Amerikada chiqargan tashqi siyosat jurnali Xitoyning bir balvoq bir yo'l qurilishi ramkasi ichida O'rta Osiyo davlatlariga sog'an texnika mablag'lari haqida analiz etdi. Maqolada aytilishicha, Xitoyning yuz tonish sistemasi O'rta Osiyo davlatlarini qoplamoqda. Bu davlatlarmi bu texnikadan foydalanib, xalqni kontrol qilmoqda. Qirg'iziston poytaxti Bishkekda Amerika embargo yurgizgan bir Xitoy shirkati tomonidan haqsiz 100 tonna sistemasi o'rnatilgan bo'lib, Qirg'iziston bu sistemani aqlli shahar deb atagan. Eronda benzin bahosining o'sishiga qarshi namoyishlar davomlashmoqda. Namoyishchilar Tehronning kirib chiqish yo'llarini qamal qildi. Yerlik manbalarga asoslanganda hukumatning benzin bahosini o'stirishga qarshi oldingi kuni boshlagan namoyishlar Tehron, Fars, Sharq va G'arbiy Ozarbayjon, Isfahan qatorliq shaharlar boshchiligida davlat miqyosida davomlashmoqda. Shuning bilan birga Tehrondagi namoyishchilar shaharning kirish-chiqish yo'llarini qamal qilib, qatnashni faolash holatga tushirib qo'ydi. Bir bankning sho'basiga o't qo'yibdi. Kanallar bilan mashhur bo'lgan Italiya Venetsiya shahrida hafta ichida nachar havo rayi sababli suv saviyasining o'rilishi keltirib chiqargan ziyonning 1 milliard yevroga yetganligi bildirildi. Shuning bilan birga suv saviyasi yana o'rildi. Italiya ichki ishlar ministri Lamorgis bu shaharda tekshirish elib borgandan keyin Venetsiyaning faqat venetsiyaliklar yoki italiyaliklarga emas, balki butun dunyoga tava ekanligini bildirdi. Qat'iy qo'g'dash kerak bo'lgan bo'ya oldi bilan Italiyaning ko'ngil bo'lishi, orqadan hammaning ko'ngil bo'lishi kerak bo'lgan bir yer deb o'ylayman dedi. Amerika olam qatnashi va Osiyo idorasi NASA yer shariga yiqilishayotgan meteorit toshlar haqida yangi bir ogohlantirish chiqardi. Pat-pat meteorit toshlar dunyoga urilib ketganda kelib chiqishi mumkin bo'lgan tahdidlar haqida ogohlantirish chiqarib turadigan NASA bu qatim yo'linishi o'zgarmasa 2022-yili yer shariga yetib kelishi mumkin bo'lgan bir meteorit tosh haqida ogohlantirish chiqardi. Bayonotga asoslanganda JFE nomli bu tosh Misrdagi Keopis piramidasi cho'nlig'ida bo'lib, 2022-yili 6-mayda dunyoga yaqin joyga yetib kelishi mo'ljallanmoqda. Yer shariga so'qilib qolsa, 230 kilotonnalik yadro energiyasi bilan teng keladigan ta'sir paydo qilishi mumkin. Bu Hiroshima oralig'iga etilgan atom bombasining 15 hassasiga teng keladi.